Xayrli bo'lsin dasturi yana siz bilan birga. Qachon poytaxtimizda sotilayotgan uylar haqida ma'lumot berilarkan deb kutayotganmidingiz? Balki yangi xonadon olish istagidadirsiz. Ehtimol uyingizni ta'mirlashda yoki sotishda nimalarga ahamiyat qaratish lozimligi haqida bosh qotirayotgandirsiz. Biz sizga yordam berishga tayyormiz. Xayrli bo'lsin dasturida biroz tanaffusdan so'ng yana sotilayotgan uylar haqida ma'lumot berishni, ularni xaridorlarga tavsiya etishni boshlaymiz. Ishlash jarayonimizning masofadan amalga oshirilayotganini hisobga olmasa, qolgan hammasi o'z o'rnida. Demak, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Orzingizdagi xonadon sizni kutayotgan bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli xayrli bo'lsin dasturining muxlislari. Mana sizlar bilan didor ko'rishib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Ekran qarshisiga yaqinroq kelib olishingizni iltimos qilardik. Bugun chunki juda ham chiroyli va shinam xonadonga sayohat qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xayrli bo'lsin ko'rsatuvning tomoshabinlari. Mening ismim Asqar Xidirov, arxitektor, dizaynerman. Assalomu alaykum. Ben Ahmadjon Faziz, tadbirkor bo'lib ishlayman o'zim. Mana shu Toshkent shahridagi Yakkasaroy tumanidan, Olmazor tumanidan, Yunusobod tumanidan, ya'ni Shahrontohur tumanlaridan yangi qurilayotgan uylardan, ko'p qavatli uylardan uy qidirib yurgandim. Ishxonamga yaqinroq qulay joydan uy masalasi bo'yicha xayrli bo'lsin ko'rsatuviga murojaat qildim. Hozirgi kunda biz mijozlar bilan onlayn masofadan turib ishlayapmiz, ya'ni rasmlarni yuboryapmiz, videolarni yuboryapmiz sotiladigan xonadonlarda. Biz mana shu ushbu sotiladigan xonadonni ham hozir bir mijozimizga biz yubordik. Albatta, ularni o'zining fikrini eshitamiz. Mana ko'rib turganingizdek, har qanday donlar har xil joyi, bu yerda ikkita lift. İkkita liftligi odamlarga qulaylik yaratadi, chunki birontasi buzilib qolsa ikkinchisi ishlab turadi, yoki bo'lmasa hududda istiqomat qiladiganlar ko'p bo'lsa ham mana shu ikkita liftdan bemalol foydalansa bo'ladi. Aziz muxlislar, bugungi ko'rsatadigan xonadonimiz Yunusobod tumani Sharof Rashidov ko'chasida joylashgan bo'lib, 9 qavatli yangi qurilgan novostroyka yangi binoning 7-chi qavatida joylashgan 3 xonali xonadonni sizlarga tavsiya qilamiz va ko'rsatamiz. Bu uyimiz Yunusobod tumanida joylashgan ekan. Menga ma'qul kelib, yoqqan joyi metro yonida, bir qadamgina yonida bozor bor ekan. Uy atroflarida do'kon juda ham ko'p ekan. Menga juda ma'qul bo'ldi bu. Uyni ko'rsatishni boshlayman. Bu kvartiraning umumiy maydoni 110 kvadrat metr bo'lib, mana bu kir ko'rishda ko'rib turganingiz hol, mana bu yerda ana shkaflari bor. Endi har bitta xonadonda kirishda prixoja deydik-ku, o'sha kirish yo'lagidagi shkaflari mana bu yoqqa qilingan. Har bitta tepasida ham shkaf xonalari mavjud. Mana bu yerda kiyimlaradigan joylari bor. Endi eng qulaylik tarafi bu yerda shuki, kirayotganimizda o'ng qo'l tarafda yotoqxona, undan keyin hammom, bu yerda bolalar xonasi va o'tiradigan xol. Qulaylik tarafi kirayotganingizda xol. Mehmonlar kelganda ham, kuzatganda ham bemalol foydalanish mumkin. Agar plyus tarafini ko'radigan bo'lsak, haqiqatdan dahlizdan kirganda umumiy o'sha xonamizda, umumiy o'sha divanlar joylashgan, divanlar turgan xonasi va orqasida yana ikkinchi dam olish hududi hammasi birlashib turibdi. Hatto o'sha oshxona hududi ham birlashib ketgan. Buni eng katta plyus tarafi o'sha xonadon keng, katta ko'rinadi. Yana devorlarga e'tibor bergan bo'lsak, ko'proq oq, oqroq ranglar ishlatilgan, yanada shu kengroq ko'rsatish uchun bu xonadonning planirovka yechimi va rang tanlashda to'g'ri yechim hisoblanadi, bir tarafdan to'g'ri hisoblanadi. Yo'q, shunamgina. Uyga kirishingiz bilan bahridilingiz ochiladi odamni. Endi bilasizlar, remontlar har xil turda bo'ladi. Haytek, klassika, neoklassika. Biz mana shu xonadonni remontini haytek uslubida tanladik va o'sha remontda dizayn asosida tayyorlab chiqdik. 100% remont bitgan, 100% mebellar ham jihozlangan.
iloji boricha shu xonadonni ikkita hududga bo'lishga harakat qilingan, ya'ni bir taraf butunlay yumshoq hududlar va dam olish hududlari qilingan, ikkinchi tarafi esa o'sha yotoqxona hududlari va sanitar turlari ajratilgan. E'tibor bering, har bitta xonada elektrikalari, elektr tizimi asosiy boshlanish nuqtasi mana bu yerda, mana bu yerda har bitta xonani chiroqlarini o'chirib yoqish mumkin. Chunki degan shoshilinch uydan chiqish bo'lganda ham har bitta xonaga kirib o'tirish shart emas, mana shu o'zidan bemalol boshqasi bo'ladi. Bu yoqqa e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda tepli pol, issiqlik tizimi. Uyda har bitta xonadonda issiqlik tizimi o'rnatilgan, o'sha polga atoplanish, ya'ni batareyani ishlatmasangiz, mana buni bemalol ishlatishingiz mumkin. Qani boshlaylik bo'lmasam, mana bu kirishdagi o'ng qo'lda yotoqxonadan boshlaymiz. Odamlarda talab kuchaygan, ya'ni qanaqa uylarga talab kuchaygan, tayyor remontli, jihozlangan uylarga hozirgi kunda talab kuchli. Chunki odamlarda vaqti yo'q, hozir remont qilib o'zlari kirib yashayman desa, yoki bo'lmasam dizayner topish kerak, yoki mutaxassis topish kerak, quruvchi. Ko'p odamlar bizga murojaat qilyapti, biz o'zimiz tayyor qilib beryapmiz, o'sha odamlarga ham qulayroq bo'lib turibdi. Endi buni agar kamchiligini qaraydigan bo'lsak, bitta xonadonda o'sha juda ham ko'p yumshoq hudud yaratilgan, ya'ni o'sha divanli hudud juda ham ko'p. Agar bu 110 kvadrat bo'lib, misol uchun bitta oilaga mo'ljallangan bo'lsa, bu ko'p hisoblanadi. Keyin yumshoq divanlar qo'yilgan. Polga keladigan bo'lsak, endi mana bitta narsa o'ylantirgan, o'sha divanlarni o'rniga balki chiroyliroq, kattaroq stol qo'ysak ma'qulmidi mehmon kutishga. Endi hozir bu holni bu ko'rinishida hozir mana o'zimning fikrim mehmon kutib kuzatishga sal noqulayroq deb o'yladim. Hozircha xaridorimizga uyning hol qismida stol-stullarga joy ajratilmagani yoqmay turibdi. Dizayner ham mehmonxonada yumshoq mebellarning keragidan ortiqligini aytib o'tdi. Endi esa birin-ketin xonalar bilan tanishishni boshlaymiz. Hurmatli muxlislar, hurmatli mijozlar, sizlarga mana bu yotoqxona, ushbu xonadonning yotoqxonasi bo'lib, umumiy maydoni 30 kvadrat metr. Ya'ni eniga 5 metr, uzunligi 6 metr. Joy kiyimlik uchun bemalol bu yerda yuvinish xonasi qilingan. Aynan mana shu yotoqxona uchun qilingan. Bu yerda ayollarimiz uchun pardoz-andoz qiladigan joylari. Asosiy yotoqxonaga e'tibor beradigan bo'lsak, uning ichida o'zining maxsus dush kabinkasi joylashtirilgan va u oynali peregorodka bilan o'sha asosiy yotoqxonadan ajratilgan. To'g'ri, bunaqa loyihani biz ko'p chet el interyer dizaynerlarida ko'rishimiz mumkin, lekin bu turdagi ko'rinish bizning mentalitetga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun bu odatda yechim qilishimiz mumkin, ya'ni o'sha yotoqxonadagi dush kabinkani oynasini ustidan o'sha maxsus o'zining plyonkasi bor, ya'ni o'sha elektron plyonka hisoblanadi, bitta naqa bilan pulti bilan uni o'zini prozrachnostini yo'qotadigan shunaqa yechim qilsak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda televizor yo'q deb o'ylashingiz mumkin. Albatta, bu yerda televizor qilingan, hamma taraf dizayn asosida bo'lgani uchun unumli foydalanilgan joydan. Bu yerda shkaflar bor. Bu yerda polkalar, ya'ni tepada ham joylar bor. Bu yerda chiroqlar o'rnatilgan. Bu chiroqlardan unumli foydalansa bo'ladi. Elektr tejaydigan. Lekin menga uy juda ham yoqdi. Bir ko'rganda yuragim jiz qildi. Bu yotoqxonada ham sovutgich chiqib qo'yilgan, ya'ni konditsioner qo'yilgan. Ana pardalari ham o'sha xonani o'ziga mos, ya'ni odamni ko'zini charchatmaydigan ranglardan foydalanilgan. Ushbu xonadonni joylashgan o'rni shaharda markazida bo'lganligi sababli bu xonadonni kelajakda siz ijaraga topshirsangiz ham bo'ladi, yaxshigina daromad olib keladi. Bu xonadonni atrofida
Alayski bozor, bir ostanovka, metro bor, supermarketler, poliklinika, ya'ni istirohat bog'lari ham mana shu atrofda joylashgan. Mana bu yotoqxonaga qo'yilgan spanni, buni matrasini 2-3 kun ichida zakaz qilganmiz, kelib qo'yib ketishadi. Bu yoqda esa qo'yilgan qaragan oyna, ya'ni mana bu yoqdan oldi tarafdan katta anhor oqib o'tgan bu suv, mana shu domni oldidan oqib o'tgan. Oldida bolalar o'ynaydigan planshetkalar ham mavjud. Faqat men azgina o'ylanib turganim 7-chi qavatda ekan. Bolalar xavfsizligi uchun panjaralar qo'yilmagan ekan. Bolalar xavfsizligi muhim albatta. Nazarimizda derazalarga panjara o'rnatish u qadar qiyin masala emas. Bu xonadan kirganingizda kayfiyatingiz ko'tariladi, chunki ranglar o'zi kayfiyatni ko'taradigan ranglar foydalanilgan. Yana bir qo'shimcha kayfiyat ko'taradigan joyi balkonga chiqqaningizda shaharning go'zalligi, ayniqsa kechasi juda ham chiroyli bo'lib turadi. Shahar odamning kayfiyati yanada ko'tariladi. Xonani ko'rishda davom etamiz. Mana bu ikkinchi xonamiz, bolalar xonasi bo'lib, hurmatli bolajonlar, albatta sizlarga balki mana shu xonada nasib qilishi mumkin. Adajoningizga, oyajoningizga iltimos qilsangiz, shu xonadonni olaman deb turasiz, balki sizga nasib qilgan bo'lishi mumkin. Bolalar xonasining umumiy maydoni 25 kvadrat metr. Mana bu ko'rib turganingiz ikkita farzandni joyi, ya'ni bemalol ikkita bolaga joy bor demoqchimiz. Bu yerda shkaflari qilingan, bu yerda esa kompyuterga joy qilingan, zamonaviy kitob javon qilingan mana bu yerda bemalol kitoblarni qo'yish mumkin. Yana bitta qo'shimcha joyi, agar farzandlar soni ko'proq bo'lsa, bu yerda bemalol 3-chi farzandga ham bemalol joy bor. Bu yana yarim metr bu yoqqa tortilib ochiladi. Bolalar uchun hamma shart-sharoit yetarli. Mana bolalar xonasidagi karavotlarni ko'rdik, zamonaviy. Juda ham chiroyli ishlangan zamonaviy karavotlar qo'yilgan ekan. Rangi ham odamni ko'zini charchatmaydigan bir xil rang. Har xil rang bo'lsa ham yo'lda dars qilsa noqulay bo'ladi. Odamning miya faoliyatini ishlashini ancha susaytiradi. Mana eshiklari ham yaxshi zamonaviy eshiklardan qilingan. Endi bu xonaning asosiy kamchiligi bu xonaga tabiiy yorug'lik tushmasligi. O'zi aslida shu yotoqxona qismlariga har doim tabiiy yorug'lik tushishi kerak. Shu sabab bu xonadonda shu bitta kamchiligi o'sha bolalar yotoqxonasi xonadonning markaziy, ya'ni tabiiy yorug'lik tushmaydigan qismida joylashtirilganligi. Agar aynan shu xonadon shu xonadondagi vaziyat bo'yicha fikr beradigan bo'lsa, undan ko'ra bu yotoqxonani o'sha burchagiga o'sha aylana shaklda qilingan dam olish hududining o'rniga o'sha bolalar yotoqxonasini joylashtirsa bo'lardi. Demak, bolalar xonasidagi deraza ko'chaga qaramagan, u uyning ichida joylashgan ekan. Bu holat dizaynerimizning e'tiboridan chetda qolmadi. Shamsiddin Tojiqulov tavsiya etayotgan uyning ijobiy tomonlari ham talaygina. Kiraverishda bolalar maydonchasi qilingan, fontan qilingan. Mana shu xonadonni aynan shu dom uchun bolalar maydonchasi qilingan. Bemalol farzandlaringizni chiqib aylantirishingiz mumkin. Shu o'rinda avtoturargoh masalasini ham aytib o'tsangiz. Hozirgi kunda uy sotib oladigan odamlar uy sotib olishdan oldin mashina qo'yishga joy bormi yo'qmi o'sha savollarni beradi, o'sha masalada qiziqib ko'radilar. Bu xonadonni mashina qo'yadigan joyi muammo emas, chunki har bitta xonadonning bu yerda o'zining joyi bor.
endi oshxonaga kiradigan bo'lsak, ayniqsa meni ayolimga juda ham ma'qul bo'ldi oshxona. Oshxonada qanday oshxona uchun kerakli mebellar bo'lsa, hammasi qo'yilgan. Xonadonga kirganimizda oxirida oshxona joylashtirilgan. Bu ham o'ziga xos, o'sha butun xonadondagi umumiy hudud va yotoqxona hududlaridan oshxona hududi alohida. Baribir o'zbekchilikda bilasiz, hammamizga ma'lumki, shu pishirib uylar ovqat qilinadi. Baribir o'sha ovqatni hidi chiqadi, yog'i hidi chiqadi uyga. O'sha oshxonada bitta eshik bo'lganda juda ham maqsadga muvofiq bo'lardi menimcha. Nihoyat oxirgi xona ko'rsatadigan xona bu umumiy yuvinish xonasi. Mana bu yerda qo'l yuvadigan joy, bu yerda vanna qo'yilgan, bu yerda unitaz, bu yerda kir moshinaga joy qoldirilgan. Bu yerda ham har bir joydan unumli foydalanish. Lar bilan tayyor mana shu holatida biz 13.5 million so'mdan baholadik. Shaharning markazligi ham aynan mana shu domga narxiga juda ham mos. Umumiy maydoni 110 kvadrat metr bo'lgan 3 xonali uyning 1 kvadrat metri 13.5 million so'mdan baholangan. Xo'sh, xaridorimiz uyning narx-navosi haqida qanday fikrda? Endi narxiga kelganda azgina menga qimmatlik qilib turibdi. Men iltimos so'rardim endi Shamsiddin akamdan narxlarni azgina tushunib berishlarini. Balkim hozirgi qurilayotgan novostroykalarga solishtirganda narxini menimcha Shamsiddin akam azgina narxlardan o'tib tushunib beradilar degan umiddaman. Yakkasaroy tumanidan Olmazor tumanlaridan men o'zimga ishxonamga qulay yaqinroq joy, men o'zimga yoqadigan o'sha rayonlardan, tumanlardan, yana boshqa tumanlardan, yaxshi-yaxshi tumanlardan, yaxshi joylardan bo'lsa, yaxshi o'sha ko'p qavatli uylardan bo'lsa, yana onlayn videoga olishib, onlayn tarzda internetda menga jo'natsa, men boshqa uylarni ham bir ko'rib chiqsam, hammamizga ma'lum. Uy olish birdaniga uy olish ham qiyin masala. Endi o'ylab, ko'rib, hamma narsasini o'lchab, bilib uy olgan ma'qul deb o'ylayman. Qisqacha ma'lumot berdik ushbu xonadon bo'yicha sizlarga aziz muxlislar. Albatta bu xonadonni umumiy ko'rinishi mana bunday holatda remonti ham juda chiroyli va shinam. Yana sizlar bizga savol yo'llashingiz mumkin. Har qanday savolingizga biz javob beramiz.